Gaplaş. Alo, işteman. Alo, Yıldız. Ketip komadın mı? O şehirden sen? Men haziyeti boraman. Siz bilen boşka adam gaplaşadı. Kim? Nima deyapsan o'zi? Vaqt bo'ldi. Ketamiz. Qayoqqa? Dada jonni bir o'zlarini bekor tashab ketdik. Dadam ochiqchasiga gaplashib olmoqchilar. Axir, xavotir olyapman. Xavotirlanma, kamroq o'sha yerda. Nega bu rejani menga ochiq oydin aytmadingiz? Axir siz kutib turamiz degandingiz. Dadam buni xohlamadi, Yulduz. Mardon bilan ular yuzma-yuz gaplashmoqchi. Shuncha yil ular nega adovat saqlab yurganini bilmoqchilar. O'zidan bilmoqchilar. Haqiqat doim ochiq bo'ladi. Keyin yana battar dushmanlik munosabatlari avj olib ketsa-ya? Xuddi ikki o't orasida bir o'zim qolib ketgandekman. Xuddi hammasi meni deb sodir bo'layotgandek. Yulduz, sen bu haqda o'ylama. Bu muammolarni o'zimiz hal qilamiz. Maftunaxon, bormisiz? Hovliga chiqishingiz ham rosa qiyin ekan. Nima deganing bu? Qachon mashg'ulotlarni boshlaymiz? Bilmadim. Kayfiyatimga qarayman. Yo'q, siz hali kayfiyatga qarab ish qiladigan qizmisiz? Bu hayotda hamma ham kayfiyatiga qaraydi. Ha. Lekin adashasiz. Mas'uliyat, buch qarzdorlik degan hislar ham bor agar bilsangiz. Men sendan qarzdor emasman shekilli, to'g'rimi? Faqat oying iltimos qilgani uchun xo'p degandim. Vaqtimga qarab o'rgataman, xo'p? Vaqtingiz rosa tig'iz shekilli-a? G'irt bekorchisan-ku? Nima? Kim bekorchi? Seni hazilkash yigit desam zahar tilingan bor ekanda. Vo! Odamlar ikki xil bo'ladi. To'g'ri gapni zahar kabi qabul qiladiganlar va to'g'ri gapni shakar kabi qabul qiladiganlar. Menimcha sen birinchi toifaga kirsang kerak-a? Rosa ko'p gapiryapsan-da. Ey, bo'pti, vaqtim nomi. Arazchixonam. Kimnidir qidiryapsanmi?
Yıldız kana. Bilesen mi? Nega seni bu yerge çakırdım? Nima sababdan? O'sha sababni men bilmoqchiman. Nega menga dushmanlik qilib yuribsan? Doim orqadan ish qilishga urinding. Nega? Menga hasad qilasanmi? Omadsiz bo'lganing uchun ichingdan yonasanmi? Men omadsizmanmi? Unda nega? Yuzma-yuz gaplashib olish uchun chaqirdim. Ke, hammasiga oydinlik kiritib olamiz. Qo'rqib ketyapsanmi? Qo'rqayotganim yo'q. Haqiqatni tagiga yetmoqchiman xolos. Aslida qo'rqayotgan sensan. Mana, bor haqiqatni ham ayta olmayapsan. Qara, atrofingda hech kim yo'q. Qo'rqmasdan hammasini tan olaver. Maqsading nima o'zi? Maqsadim sendan qasos olish. Nima uchun? Qaysi aybim uchun? Qayerda biz to'qnash keldik? Qayerda seni haqqingni yeganman? Menda nima qasding bor? O'tmishni darrov unutdingmi? Sen akamni umrga zomin bo'lgansan. Akang? Ha. Tushunmadim. Nahotki ular yuzma-yuz ko'rishdi. Biz ularni o'sha maydonga tashlab keldik. Taqdirni tasodifini qara. Kimimizning otalarimiz bir-biriga katta dushman. Lekin buning sababi nima? Buni sen bilasanmi? Yo'q. Men ham sababini bilmayman. Nega bizning hayotimizda faqat savollar bor? Men bunda yashashdan charchadim. Borib, oyijondan so'rasammikin? Yo'q. Menimcha Zahro xonim bu haqda ko'p narsa bilmaydilar. Ular kompaniyaning ishlariga aralashmaydilar. Menimcha ulardan so'ramaganing ma'qul. Axir, kimdir meni savollarimga javob berish kerak-ku. Sarvar akam ham doim yashiradilar. Aytkilari kelmaydi. Lekin hammasini aytadigan odam bo'lish kerak-ku. Bor. Shunaqa odam bor. U senga hammasini aytadi. Kim? Zarina opa. U menimcha bu haqda biladi. Sen u bilan gaplashib ko'rishing kerak. Esingda yo'qmi? Bundan ancha yillar oldin Sherxon akam bilan yaqin do'st eding. Ikkalang bir qizni ortidan borgansan. O'shanda katta janjal bo'lgan. Keyin akamni qamoqqa olishdi. Esladingmi? Sen Sherxonning ukasimisan? Ha, men o'sha Sherxonning ukasiman. Seni topgan qanjig'ingni deb akam qamalib ketdi. Ming azoblar bilan panjara ortida halok bo'ldi. Hammasiga sen aybdorsan. Men aybdor emasman. Hammasi tasodifan bo'lgan. Sherxon bilan bunaqa narsalar bo'lishini o'ylamaganman. Necha yildan beri akamni qasdini ololmay yurman. Mana o'sha kun keldi. Endi qasdimni olmasdan qo'ymayman. Meni nohaq ayblayapsan. Hali shuncha paytdan beri adovating sababi shumidi? Sherxonning o'limida meni aybim yo'q. Yolg'on. Akam seni deb qamalgan. Seni deb o'sha panjara ortida o'lib ketdi. Seni deb. Tushundingmi? Men bunday bo'lishini xohlamaganman. Agar Sherxon tirik bo'lganida seni bu dushmanligini oqlamasdi. Bu yo'ldan qaytargan bo'lardi. Xohlamaysanmi, baribir aybdorsan. Aybdorsan. Arslonni izdan qaytgan ko'rganmisan? Men ham qaytmayman. Bundan keyin dushmanligimiz ochiqchasiga bo'ladi. Behroz, xonavayron bo'lishga tayyor turaver. Sen va oilang bir tinsiz ko'chada qolib, talanchilik qilishni xohlayman. Tushundingmi?
O'shanda niyatim ketaman. Mardon. O'ylab qadam bos. O'rmonga kirgan yolg'iz hayvonni ham sherigi bo'ladi. Hozir sen yolg'izsan. Qo'l ostingdagilar hammasi seni sotishdi. Yo'q. Mardon, baribir bu jangda sen yutqizasan. Osonlikcha taslim bo'laver. Hech qachon men osonlikcha taslim bo'lmayman. Va yutqizmayman. Sen o'sha adovating bilan yashagandan beri yutqizib bo'lgansan. Hayoting faqat qora rangdan iborat. Qora zorlikni boshdan kechirishing bilan sen o'lasan. Tayyor tur, Behruz. Sen ham tayyor turaver unda. Yasmina? Yasmina? Oyjon, keling. Quloqingni tegida zambarak otilsa ham turmaysan shekilli. Namuncha uxlamasang. Meni o'g'lim bechora tunni bilan buyumlarni tashadi. Shunda ham o'zi uyg'onib, o'zi ishga ketdi. Cho'zilib, mamitda yotibsan. Uzr, uxlab qopman. Charchab qoldingizmi? Ay, hech narsa ish qilayotganing yo'q. Kecha mardikorlar kelib ishlarni qilgan, yelib yugurishgan. Xullas, bugundan ishlarni qilishni boshla. Bilaman. Anovi boyvachcha xonadoningda xizmatkorlar ish qilishgan. Sen sovuq suvga ham qo'lingni urmagan bo'lsang kerak. Lekin biz uyimizda xizmatkor yo'q. Shu paytgacha men hamma ishni qilganman. Mana endi kelin bo'lib bir ishlarni joylashtirasiz-da? Eplolmasam kerak. Eplaysan. Bolamni eplab og'dirib olding-ku. Bu ishlarni ham eplaysan. Bilib turib, menga hamma narsani yuklamassiz, oyjon. Menga mug'ombirligingni ishlatmagin, tushundingmi? Shoshma, boyadan beri sen o'ying, men o'yim deyman. Sen axir u uyga begonasan-ku. Tavba, tavba, tavba. Odam bir yumalab oilasiga begona bo'lib qolsa-ya. Odamlar kutmagan ishlar ham bo'ladi-ya. Tezroq ma'lumotlarni to'g'rilab chiqarsan, ishlar kutib turibdi seni. Kelin poshsha. Endi nima qilaman? Assalomu alaykum. Kechadan beri qayerda yuribsan? Kechadan beri qayerda yuribsan deyapman? Ko'chada ishlarim bor edi. Shuni tugatib kelyapman, xo'jayin. Uyimga bir begona ayol bostirib kirib, menga to'pponcha o'qtaldi. Sen qayerda eding? Gapir! Senga nega pul to'layapman o'zi? A? Uzr, xo'jayin, bundan xabarim yo'q edi. Hushyormassan. Oxirgi paytlar qadam bosishing menga yoqmayapti. Yo, sen ham ana u qochib ketgan quyon yuraklarga o'xshab qochish rejasini tuzlayapsanmi? Xo'jayin, men bu haqda umuman o'ylamagandim. Negadir oxirgi payt hammadan shubham bor. Nega? Nargiza ham menga xiyonat qildi. Qo'ynimda saqlab yurganim ilon bo'lib chiqdi. Balki Nargizaning bugun kuni bitgandir.
Lekin undan foydalanish kerak. Senga topshiriq. Uni yerdagidan bo'lsa ham topasan. Men oldim gap kelasan. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi. U hammasi uchun javob beradi. Xo'p. Tushundingmi? Xo'p, xo'jayim. Atrofimda faqat dushmanlar. Lekin men ulardan ustunman. Men hamma jihatdan ulardan ustunman. Har bir sohada yutib chiqishim shart. Shart! O'sha ko'ylakni olaylik. Shunaqa chiroyli edi. Senga rosa yarashadi. Mayli. Ha, ha, oy. Qizlar. Qayerga ketyapsizlar? Oyjon, biroz aylanib kelmoqchi edik. Dadang seni hech qayerga chiqmasligini tayinladi. Uyda o'tir. Oyjon, mendan xavotir olmang. Mana Afruza yonimda bo'ladi. Afruza nima qilib berardi? U ham bir ojiza qiz. Yulduz. Hozirgi vaziyat juda ham yaxshi emas, qizim. Dadang sendan xavotir oladi. Ularni aytganini qil, iltimos. Biz kiyim do'koniga kirmoqchi edik, oyijon. Iltimos, yo'q demay. Au, men haligi bir tanishimni chaqiraman. U kelib bizni olib ketadi. U kelib bizni olib ketib, keyin yana qaytib tashab qo'yadi. U juda ham baquvvat yigit. U bizni himoya qila oladi. Ha. Kim ekan o'zi u yigit? U yigit Afruzani oshig'i, oyijon. Ishonchli odam. Yonimizda bo'lsa, xavotirga o'rin qolmaydi. Baribir seni tashqariga chiqargim kelmayapti, Yulduz. Oyijon, axir bir umr uyda bekinib yashamayman-ku. Afruza Samirni chaqiradi. Ha, xavotir olmang. Qani o'sha yigit kelsin-chi? Lekin bitta shartim bor. Faqat bir soatga yuboraman. Men o'zim soatga qarab turaman. Xo'p bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi, Zahra xonim. Yulduz, Yulduz. Oyijon juda ham mehribonladi. Xuddi onamga o'xshaydilar. To'g'ri aytasan. Samirni chaqirdingmi, telefon qil. Hozir telefon qilaman. Meni aldashdi. Meni avrashdi. Hatto o'z qizim ham meni aldadi. U bilan gaplashib olishingizga hali vaqtingiz bor, xo'jayin. Senga ikkinchi topshiriq. Uni kuzatasan. Ko'chaga chiqishi bilan menga xabar berasan. Men ogohlantirmasdan turib u bilan ko'rishim shart. Xo'p, tushundingmi? Agar ogohlantirsam, yo Sarvarga yo kimgadir xabar beradi. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Xo'p. Lekin endi u ko'chaga yolg'iz chiqmasa kerak. Unda yonida menga telefon qilib gaplashtirasan. Vaziyatga qarab ish qil. Xo'p. Tushundingmi? Tushundim, xo'jayin. Bor endi yo'qol. Yo'qol. Yulduz. Meni faqat sen ushlab turibsan. Qani endi o'sha xonadonda bo'lmaganingda. Men u o'yni kulni ko'kka savorib, yoqib yuborgan bo'lardim. Eh, Yulduz. Yulduz. Mana hamma hujjatlar. Ikrom Zamonov yangi kompaniya ochyapti. Sen unga sheriksan. Qani ko'ramiz. Qayergacha borarkin. Sen hech nimani bilmaysan. Yo'lingda davom et. Xo'p. Dada, esizdami? Odam qancha boy, badavlat, obro'li bo'lsa, dushmanlari, hasadgo'ylari ko'payaveradi deb aytgansiz. Haqiqatdan, buni mustaqil ish boshlayotgan paytda tushunib yetdim. Bu kompaniyani
butunlay oyoqqa turg'izib, shu darajaga chop kelishingiz menimcha oson bo'lmagan. Bularni hammasini oilam uchun qilganman. Dada, men o'ylaymanki, hayotimizni yana o'zgartirib yuboradigan boshqa sirlar yo'q. Nimani nazarda tutyapsan? Yasminani. To'g'risi, uni haqiqati hammamizni o'ylantirib qo'ydi. Bir umr jigarim, bir qorindan talashib tushgan singlim deb kelgan qiz bizga begona bo'lib chiqishi kutilmagan zarba bo'ldi. Uydagilarni ham haligacha o'zlariga kelish qiyin bo'lyapti. Yasmina doim bizni qizimiz bo'lib qolaveradi. Dada, to'g'ri, lekin begona degan haqiqat doim munosabatlarimizga to'siq bo'laveradi. Endi bu yog'iga xohlasak ham, xohlamasak ham yengib o'ta olmaymiz. Yana shunday to'siqlar uchramaydi deb umid qilaman. Dada, men bo'lmasam hujjatlarni kotibaga topshirib kelay, keyin yana gaplashamiz. Xo'p, yaxshi bo'l. Birinchi oilam haqidagi haqiqatchi? Uni qabrimga olib ketaman shekilli. Afroza, sen ham men bilan kirasanmi? Men shu atrofda ishlarim bor edi. Sen gaplashib olaver bemalol. Sen ham oldimda tursang yaxshi bo'lardi-da Zarina opa bilan. Xuddi Zarina opani birinchi marta ko'rayotgandek qilma. O'zinglar mensiz bemalol gaplashib olasizlar. Men seni kutib turaman ishlarimni bitirib, xo'pmi? Xo'p. Yuring, men sizni kuzatib qo'yaman. Afroza, men hozir chiqaman. Mayli, omad bo'pti. Demak, oting haqida gaplashgani kelsan-da oldimga. Men uni hali ota deb tan olganim yo'q. Hayotda shunday haqiqatlar bo'ladiki, ularni tan olib o'tirish shart emas. Shunda ham u haqiqatni hech qachon inkor eta olmaysan. Senda ham shunaqa. Tomiringda ham o'sha mardonni qon oqyapti. Sen buni tan olasanmi, yo'qmi? Lekin bu hech narsani o'zgartirmaydi. Zarina opa, u haqda nimalarni bilasiz? Nima, u shunchalik xavfli odammi? Mardon uchiga chiqqan xudbin. U meni, erimni, Alini o'ldirgan. Nargizani sevgan yigiti Azizni o'limida ham gumonimiz bor. Bizni hamma ishlarimizga qarshi chiqyapti. Xullas, uni to'xtatish uchun qaynatang qarshisiga chiqish kerak. Tushunyapsanmi? Nahotki u qotil bo'lsa. Qotillik u uchun hech narsa emas. Hatto meni ham jonimga qasd qilmoqchi bo'ldi. Uyimga yugurtaklarni jo'natganda o'g'lim kelib qutqarib qoldi. Aks holda bilmadim nima bo'lardi. Bizni qo'limizda esa unga qarshi dalillar juda ham yetarli. Yana ozgina qoldi. Keyin esa uni qamoqqa jo'natamiz. Shuncha qilmishlar bor ekan. Balki onam bilan ajrashib ketgani yaxshilikkadir. Onam mana shunday xavfli odam bilan yashamaganiga shukr qilyapman. Ularga ham zarar yetkazardi. Lekin oying kambag'allikda
qiynalib yashagan. Mardon esa boy. Xohlagan joyga qo'lini uzatsa yetadi. Menga qara. Uni boyliklarida seni ham haqqing bor. Nima? Menga o'shani harom pullari kerak deb o'ylaysizmi? Afruza, qalbingizni zo'ritmoqchi emasman. Lekin bitta savolim bor. Ayting. Jasur Yasminaga uylandi. U bilan oldin o'rtangizda muhabbat bo'lgan. Endi uni unuta olasizmi? Bilmasam. Unutmaslikdan boshqa choram ham yo'q. Endi u boshqaniki. Afruza. Men sizga Jasurdan ham kuchli muhabbat beraman. Men sizni baxtli qilmoqchiman. Sizni yaxshi ko'raman. Siz hali meni yaxshi bilmaysiz-ku. Bilmasdan turib sevib qoldim. Qalbga buyruq berib bo'lmaydi-yu. To'g'ri, Jasur o'tmishingiz. Men bugun va kelajagingiz bo'lmoqchiman. Iltimos, yo'q demang. Men o'ylab ko'rishim kerak. Bilaman. Sizni shoshirmayman. Hayollaringizni bir joyga yig'ib olish uchun vaqt kerakligini bilaman. Qancha desangiz kutaman. Faqat siz mendan yuz o'girib ketmasangiz bo'ldi. Bu yigitning so'zlari samimiy, soxtalik yo'q. Tuyg'ulari haqiqiy. Lekin menchi, men aslida qanday maqsadda yashayotganimni bilsa, hammasidan xabar topsa nima bo'ladi? Menga o'sha odamni hech qanaqa boyligini keragi yo'q. To'g'ri, o'zingga to'qsan. Behruz aka de, qaynatam bor. Hashamatli uyda yashaysan. Lekin bir narsani bilib qo'y. Boya aytganimdek, oying qiynalib yashagan. Sen Mardonni boyliklarini olib, undan qasdingni ol. Oyingni qiynoqlari uchun, chekkan istiroblari uchun unga jazo ber. Menimcha bunday qila olmasam kerak. Yulduz, biz ayollar ojiz emasmiz. Faqat erkaklar bilan solishtirganda kuchsizroq ko'rinamiz. Shuning uchun ham bizni ojiza deb bilishadi. Lekin men odamlarni oldida eng kuchlisi bo'lib ko'rinishni xohlayman. Sen ham otni qamchila, o'zingni qo'lga olib, qat'iy qaror qil. Vaqt keldi. Keyin kech bo'lishi mumkin. Xo'p. Boyliklarni oldimam deylik. Keyinchi? Keyin Mardonni xona vayron bo'lishini kuzatib turasan. Quvonch bilan kuzatasan. Oyi, uni qancha qayg'u azob bilan hayotini kuzatgan bo'lsa, sen uni qamoqqa ketayotganini quvonch bilan kuzatasan. Bu zavq nashidasi bo'ladi. Seni g'alabangni nashidasi. Tushundingmi? Tushunaman. Buni tasavvur qilish qiyin. Lekin orqaga ham yo'l yo'q. Xo'sh. Nima deding? Bu ko'zlarda hech qachon nam ko'rishni xohlamayman. Tabassum qilib yur. Hozir kula olmasam kerak. Unday demang. Men uchun tabassum qiling. Axir og'ir ish emas-ku. Yosh bolaga o'xshaysiz-a siz? Hali yoshman-ku.
tushunmadim. Xo'sh, bu yerda nima qilib turibsizlar? Gaplashib turgandik. Ha, soya salqindami? Afruza, darrov bo'shagan joyni to'ldirmoqchi bo'lsan-da? Bu nima deganingiz? Shunchaki o'zim. Bunchalik oson unutasan, tezda boshqa yigitni topib olasan deb o'ylamagandim. Bo'ldi, og'zingga qarab gapir. Tushundingmi? Yolg'onmi? Hozir bir-biringga va'da berib turganding-ku, ha? Menga qara. Seni biz bilan ishing bo'lmasin. Uylanding. O'z yo'lingda ketaver. Yonimi? Yo haliya Mafruzani o'ylab yuribsan? Senga hisob berishim shart emas, og'ay. Afruza, gaplashib olishimiz kerak. Meni gaplashadigan gapim yo'q siz bilan. Afruza dedim. Eshitmadingmi? U sen bilan gaplashishni xohlamayapti. Endi uni tinch qo'y. Afruza, yuring. Kela qol. Mana oshxonamiz. Ko'rdingmi? Bu yoqlarga mana idish tovoqlarini joylashtirdik. Bu yoqlarga butun ovqat qiladigan mahsulotlarni joylashtirdik. Xullas tushlikka biron-bir ovqatni tayyorlarsan. Menmi? Nima men qilamanmi? Haligi men umrimda ovqat pishirmaganman. Nima sen shu yoshga kirib bitta ovqat qilishni ham bilmaysanmi? Yo'q. Tuxum, kalbasa qovurishni bilarsan? Bilmayman. Oydan tushgan malikamisan, nima balo? Sen ko'chada faqat yallo qilib yurgansan-da, a? Qachon qarama, restoranma restoran, kafema kafe, a? Vaqtingizni o'tkazgansiz, a? Ey, qiz bolani tarbiyasi, odobi mana shu oshxonadagi ishida ko'rinadi. Endi o'rganib olaman, oyijon. Qachon? Men kampir bo'lib chiriganimdami? Sen turmushga chiqquningcha o'rganishing kerak edi. Yo Zohira xonimga aytay. Yo'q, kerak emas. Ularga aytmang, iltimos. Men internetdan ko'rib tez o'rganib olaman, xo'p. Yaxshi ham sizlarni baxtingizlarga mana shu internet chiqib qoldi. Bo'lmasam bu yoshlar qayerga borardi bilmayman. Xullas, bo'pti. Tezroq boshla. Meni o'g'ri ketishga tobi toqatim yo'q. Bo'pti. Ha. Tushlikka osonroq narsa tayyorlasang ham bo'ladi. Ey, nega qaqqayib turibsan? Ol telefoningni o'rgan. Xo'p, oyijon. Tovba. Qana qilib o'rganaman? Ko'rganim bilan tushunmayman. Tushunarli. Hamma hujjatlar qonuniy bo'ladi. Xavotirlanmang. Yerlarni rasmiylashtiramiz. Albatta. Bo'pti, quda. Yaxshi odam bilan quda bo'ldim-da. Meni doim qo'llaydi endi. Biznesimni yanada kuchaytiraman. Balki yangi mehmonxonalarni ocharman. Hoy, Osiyo. Shu yerdami deng?
Sende gapim bor. Yur men bilan. Qanaqa gap? Maxfiy gap. Yura qol. Bola qol. Hozir. Bular bir balon boshlamasi bo'ldi. Ortidan borib qarasammikin? Yo'q, yana poylaqchi bo'lib qolmay. Nima gap? O'sha yerda aytsang bo'lardi-ku. Hozir, hozir turib tur. Kelinjon, mana bu xatni ol. Tushunmadim. Qanaqa xat bu? Yasminaga. Telefon qildim, telefonni ko'tarmadi. Shunga xat yozdim. Bu xatni men nima qilaman? Sen bu xatni Yasminaga oborib berasan. Ushay. Ushay, ushay. Nimalar deyapsiz? Men umuman obormayman. Hech qachon obormayman. Ey oyimcha, otga o'xshab tepinma. Aytganimni qil. Tushunmadim. Bu xatni sen Yasminaga oborib berasan. Nimaga endi men? Ah. Osiyo, kelinjon. Sendan boshqa hech kimga ishonmayman. Sizga manzilini berdim-ku. Ana, borib gaplashavering. Qaynanasi ilonga o'xshab pisillarkan. Iltimos, shu xatni oborib ber. Iltimos sendan. Yaxshi, bering. Faqat hech kim bilmasin. Senga ishondim. Javobini kutaman. Yaxshi. Ehtiyot bo'l. Javobini kutamanmish. Avval bu xatni o'zim o'qib ko'rishim kerak. Bu yalmog'iz yana nimalarni reja qildi ekan? Nima balo qilding? Nima balo esing joyidami? Seni olov ham shunaqa baland qiladimi? Nima bo'ldi? Qo'lim kuydi. Qani berchi qo'lingni. Hech narsa qilmaydi, yoq sachrabdi. Voy, hamma joyini yomon qilib tashabsan. Voy, idishlarni ham sindirib tashabsan-ku. Bu kechda bizning oshxonamizda hech qanaqangi idish qolmaydi. Oyijon, ovqat qila olmayman, epla olmayman. Iltimos, sen ovqat qilma, qilmagin. Pulim ketsa ham ana zakaz qilaman, bo'ldi. Hamma yoni yoqib tashabsan. At! Kelin bo'lmay keti. Xudoyim. Bo'ldimi? Gaplashib bo'ldingmi? Ha, gaplashdim. Ishlaringni bitirdingmi? Ha. Ketdikmi? Ketdik. Yura qol.